O'qi, съёмный ga, bolt gaykalari, o'qi idishi mutlaqo bepulga qo'shib beriladi, agarda mana shunday опалубка larda oladigan bo'lsalaring. Bu yerda eng kichkinasi 27 santimetrdan boshlanib 1 metrgacha опалубка larimiz bor. Xohlasalaring yangi лист dan, xohlasalaring konteyner mahsulotdan bemalol tayyorlab berishaveradi. Mana shunga keladigan bo'lsak, chempion опалубка larimiz orqalarida profillari bo'ladi. 208 пыльцой лист larda ishlatilgani 50 ligi 7 million so'm, 60, 70, 80 liklarni bemalol tayyorlab berishaveradi. 1 metrligiga keladigan bo'lsak, 12 million 700 ming so'm. Lego опалубка larimiz 50 ligi 7 million 500 ming so'm. Buni bitta olasizlar, 5 tovuq bilan bitta quyonni uraverasizlar. Xo'sh, 9 million 200 ming so'm 60 ligi bo'ladi. Xohlashlar uchun, zina uchun опалубка lar, mana bularga keladigan bo'lsak, 50 ligi konteyner mahsuloti 50 ligi 6 million so'm, 60 ligi 6 million 900 ming so'm, 70, 80, 90, 1 metrligini bemalol tayyorlab berishaveradi. Loy карета larimiz 5 540 ming so'm, 640 ming so'm kattarog'i, 620 ming so'mga 530 ming so'm леса larimiz bo'ladi. Undan tashqari бетономешалка lar, aravalarni ham eng arzon narxlarda mana shu yerda xarid qilishlaring mumkin. Ekran pastida telefon raqamlarini qoldiramiz, aloqa chiqarasizlar.